Turmush o'rtog'im bilan uyda kitob o'qib o'tirgandik. Birdan mening telefonimga begona raqamdan qo'ng'iroq bo'lib qoldi. Go'shakni ko'tardim. Nargi tomondan notanish keksa ayol ovozi eshitildi. Yordam bering, ustimdan quliflab ketishgan, yeyishga, ichishga hech narsa yo'q, jon beryapman. Va aloqa uzilib qoldi. Men o'zimni yo'qotib qo'ydim. Turmush o'rtog'imga aytgandim, u meni tinchlantira boshladi. Qo'ysang-chi, xavotir olma, kimdir hazillashgan bo'lsa kerak. O'qishni davom ettirardik-ku, ko'nglim notinch edi. Qayta qo'ng'iroq qilishga qaror qildim. Chaqiruv signalidan keyin kimdir go'shakni ko'tardi. Yig'i ovozi eshitila boshladi. Hayajonda baqira boshladim. Onajon, kimsiz? Sizga nima bo'ldi? Qayerda yashaysiz? Lenin ko'chasi degan qisqagina javob ola bildim xolos. Yana aloqa uzildi. Endi xavotir butun vujudimni qamrab oldi. Turmush o'rtog'imga gapira boshladim. U yerda nimadir bo'lgan, qo'l qovushtirib o'tira olmaymiz. U menga qaradi-da, boshqachasiga tinchlana olmasligimni tushundi va "Kel, qo'ng'iroq qayerdan bo'lganini aniqlashga urinib ko'ramiz" dedi. Telefon raqamdagi kod raqam bizning shaharga tegishli emasligini anglatardi. Endi tamoman o'zimni yo'qotib qo'ydim. Nima qilsak ekan? Ammo turmush o'rtog'im o'zini yo'qotmadi. Internet orqali o'sha shahar militsiya bo'linmasi raqamini topdi. Qo'ng'iroq qilib, hammasini aytib berdi. O'zini tanishtirdi va bizga aytilgan manzilni albatta tekshirib ko'rishlarini iltimos qildi. O'sha kecha uxlamadim hisob. Tuni bilan voqeani anglolmay xavotirlanib chiqdim. Ertasiga esa mening telefonimga yana qo'ng'iroq qilishdi. Notanish kishi o'zini militsiya xodimi ekanligini aytdi. Uning aytishicha biz vaqtida harakat qilibmiz. Menga qo'ng'iroq qilgan onaxon son suyagini sindirib olganligi tufayli bir necha oydan beri o'rnidan tura olmas ekan. Turmush o'rtog'i vafot etgan, unga o'g'li ham xo'rlik qilar ekan. Ularda aloqa uchun telefon bor, lekin onaxon undan foydalanishni hech o'rgana olmayotgan ekan. O'sha qo'ng'iroqdan 2 kun oldin onaxonning o'g'lini ko'chada mashina urib ketib, reanimatsiyaga tushib qolgan, yigit xushiga kelgan, lekin hech narsani eslay olmayotgan ekan. Onaxon esa bu vaqt orasida unga nima bo'lganini ham bilolmay, joyidan qimirlay olmay yotgan. Qo'ng'iroq qilmoqchi bo'lganida esa telefon xonaning narigi chetidagi stol ustida ekanini bilibdi. U o'zining baland qon bosimi bilan kurashib, kravatdan emaklab tushib, stolgacha sudralib borishga majbur bo'lgan. Telefonni qo'liga olgach, taxminiy raqamlar tera boshlabdi. Lekin uning ingragan ovozini eshitganlar nuqul qizil tugmani bosib qo'yaverishgan. Bizga qilgan qo'ng'irog'i oxirgisi bo'lgan. Polda yotib olib qo'ng'iroq qilaverish onaxonni nihoyatda charchatgan ekan. Militsiya xodimlari eshikni ochganida bunga ham ma'lum vaqt ketgan albatta. Ular qo'ni qo'shnilar bilan biroz suhbatlashgan. Onaxonni hushsiz holda topishgan. Keyinroq shifokorlar yana biroz vaqt o'tganida onaxonni qutqara olmasdik deyishibdi. Shukrki, hammasi muvaffaqiyatli o'tdi. Keyinroq bizga onaxonning o'g'li qo'ng'iroq qildi. Uzoq minnatdorchilik bildirdi va onasi tuzala boshlaganini aytdi. O'sha kundan buyon odamlarga jiddiyroq e'tibor beradigan bo'ldim. Chunki hayotda hamma narsa bo'lishi mumkin ekan. Agar sizda kimgadir yordam berish imkoni bo'lsa, bu imkoniyatdan albatta foydalaning. Bu voqeani o'qir ekanman. Har birimiz o'sha keksa onaxon o'rnida yoki onaxonning qo'ng'irog'iga javob qaytargan oila o'rnida bo'lib qolishimiz mumkinligi haqida o'ylab qoldim. O'sha oila o'rnida biz bo'lsak, o'zimizni qanday tutardik? Qayta qo'ng'iroq qilarmidik? Boshqa shahar ekanini bilganimizda-chi? U holda harakatlarimiz davomi qanday bo'lardi?